Dünyoning ishlari. Xiyonat. Hali maktabga qatnamasdim. Mahallamizdan 2 chaqirim chanarida allaqanday bolalar uyi bor edi. Katta bolalarning aytishiga qaraganda, o'sha yerda tez-tez kino bo'lib turar ekan. Bir kuni akalarim qo'shni bolalar bilan pichir-pichir qilishayotganini eshitib qoldim. Eshitdinglarmi? Bugun kino kelarmish. Urush kino ekan. Akalarim kinoga borsa, men qarab turarmidim? Men ham boraman dedim qaysarlik bilan. Bo'pti, borasan. Aytgan ishlarimizni hammasini qilsang oboramiz. Shu kuni nima yumush buyurishsa oyog'im 6, qo'lim 7 bo'lib yugurib yurdim. Yong'oqqa bog'lab qo'yilgan echkini 2 marta sug'ordim. Hovlidagi supaga to'shalgan buyra ustidagi yopilgan turshaklarni qush talamasin deb qo'riqlab o'tirdim. Hatto rogatkamning rezinkasini uzib, ukamning ishtoniga bog' qilish uchun berdim. Kechqurun quloqimni ding qilib turgan edim, ko'chada qo'shni bolalar chaqirib qolishdi. Akalarimga ergashib yugurdim. Akamning Damin degan o'rtog'i meni ko'rib so'radi. Sen qayoqqa? Kinoga dedim ishonch bilan. Damin o'ylanib qoldi. Bo'lmasa botinkani kiyib chiq dedi oyog'imga qarab. Hammamiz yalangoyoq edik. Botinkani nima qilaman? Devordan oshib tushamiz, bildingmi? Birdan Daminning jahli chiqib ketdi. Qorovul quvlasa yantoqzordan qocha olasanmi? Chop kiyib chiq. Biz kutib turamiz. Otilib hovliga kirdim. Oyim cho'nqayib o'tirib ichki sog'ayotgan ekan. O'tirgan joyida shu saratonda botinka nimaga kerak bo'lib qolganini surishtirdi. "Kerak, kerak," dedim nafasim tiqilib. Oyimning javobini ham kutmay bostirmaya yugurdim. Eski lashlushlar qalashib yotgan sandiqni kavlashtirib, poshnasi qiyshayib ketgan botinkamning bir poyini topdim. Aksiga olib, ikkinchisi yo'q edi. Hamma yoqni ag'dar to'ntar qilib tashladim. Mana nihoyat ikkinchisi ham topildi. İki boy botinkani iki qo'limda ushlagancha ko'chaga chopdim. Chiqsam, akalarim ham, bolalar ham yo'q. Meni kutishga va'da bergan Damin hammani boshlab ketganini tushundim. Yalanga yo'q, tuproq sachratgancha katta ko'chaga yugurdim. Yo'q, hamma yo'q, jimjit edi. Hovliga qaytib kirdim-u, botinkalarni yerga uloqtirgancha yig'lab yubordim. Ilgari hech qachon bunaqa alam bilan yig'lamagan bo'lsam kerak. Oyim qo'rqib ketdi. Nima bo'ldi dedi tepamga kelib. Meni aldashdi. Kim? Nimaga? Aldashdi. Boshqa gap aytolmasdan nuqul shu so'zlarni qaytarar, yer tepinib yig'lar edim. Aldashdi. Oyim sutqida anqib turgan qo'llari bilan peshonamni siladi. Qo'yaver o'g'lim. Ba'zan shunaqasi ham bo'lib turadi. U bir zum jimib qoldi-da, sekin qo'shib qo'ydi. Faqat o'zing bunaqa qilmagin, xo'pmi? 4-chi sinfda o'qiyotganimda yana bir voqea bo'ldi. Bir sinfda o'qiydigan bir partada o'tiradigan o'rtog'im bor edi. Uning dadasi urushdan qahramon bo'lib kelgan. O'zining oti ham qahramon edi. Otasi qahramon bo'lgani uchunmi o'qituvchilar uni yaxshi ko'rishardi. Maktabimiz hovlisida yong'oq ko'p bo'lardi. Katta tanaffusda o'qituvchilarning ko'zini shavg'alat qilib yong'oq qoqardik. Faqat issiqxona yonidagi yong'oqqa kesak otishga hech kim jur'at qilmas, oyna sinsa oqibati yaxshi bo'lmasligini bilardik. Bir kuni katta tanaffusda qahramon o'sha yoqqa boshlab qoldi. "Qo'ysang-chi," dedim uning qo'lidan tortib. "Teplitsaning oynasi sinadi." "Shunaqa qo'rqoqmisan?" qahramon kuldi. "Bunday qilamiz. Sen qarab turasan, men qo'qaman. O'qituvchi ko'rinib qolsa xushtak chalasan." Yong'oq hech qoqilmagani uchun bo'lsa kerak, huj-huj bo'lib yotardi. Qahramon bir kecha yotganda yo'q, 10 tachasi tuv etib to'kildi. U ikki cho'ntagini to'ldirib oldi-da, kattaroq kesakni olib yana otdi. Bu safar mo'ljali xato ketdi shekilli, qars etgan tovush eshitildi. Teplitsa oynasi chil-chil sindi. Nima bo'lganini anglab yetgunimcha qahramon lip etib g'oyib bo'ldi. Shu payt birov qo'limdan mahkam ushlab tortdi. Qarasam, sinf rahbarimiz. Maktabdagi eng badjahl o'qituvchi shu edi. Qo'rqib ketdim. "Nima qilding?" deb so'radi u darg'azab bo'lib. "Hech nima," dedim tovushim titrab.
Okulumunu koyup yubormayı sudrap gitti. Okutucular xonası yolup borsa gerek deyip battar korkup gittim. Bırak o idare edeyemez sınıfımızı yetekləp girdi. Kıyı çoğu kılayotken bolalar bir zunda cımp kalıştı. Okutucu partalar arasından yetekləp ötüp beni dostya olduya turğazıp koydu. Sekin kahramonge karadım. Begünok kina bulup derezege karaya oturuptı. Ortaklarınını aldı da ait, dedi sınıf rahbarımız dona dona kalıp. Hazır nima kıldın? Hiç nima dedim yerge karap. Teplitsanı kim sındırdı? Bilmayman. Bilmaysan mı? Oktuvçı kakır bilan ovozunu balantlattı. Bolmasa Pushkin toşottu mı? Tomog'imga bir nima tiqilib turar, gapirsam yig'lab yuborishimni bilar edim. Kim dedi oktuvçı battar g'azablanib. Labimni tishlagancha bosh chayqadim. Mana bu dedi u barmog'ini menga nuqib. Qilg'ilikni qilib qo'yib tonyapti. Uning ovozi birdan pasaydi. Bolalar uning yong'oqqa tosh otganini hech kim ko'rmadimi? Iltijo bilan o'rtoqlarimga qaradim. Hamma jimjit edi. Senchi dedi o'qituvchi ovozi tovlanib. Sen ham ko'rmadingmi qahramon? Qahramon sekin o'rnidan turdi. Ko'rdim dedi ming'illab. O'zi otdi. Göz o'ngim qorong'ilashib ketdi. Uning nima deyotganini yaxshi eshitmasdim. Faqat bitta gap quloqim ostida jaranglab turardi. Ko'rdim. O'zi otdi. Xayriyat o'qituvchi bosh silkidi. Oranglarda hech bo'lmasa bitta mard bor ekan. O'tir qahramon. U menga yuzlanib davom etdi. Sen yolg'onchisan. Yolg'onchi bo'lganing uchun qo'rqoqsan. Dadangga borib ayt, hoziroq oynani joyiga keltirib qo'ysin. Gözümge yaş kuyulup keler, bütün sınıfke, bütün mektepke iştirip haykırgim kelerdi. Min emas, özü otdu, özü sındırdı. İş olmasanlar, çontagini karanlar. Şunday degim kelerdi yu, negadir ovozim çıkmazdı. Sınıftan atılıp çıkıp ketdim. Köçeye çıkkandan keyin yine yığlab yubordum. Uyga kelip entike entike hammasını oyumge aytıp berdim. Oyum başımını silagancha ohsa yupatdı. Qo'yaver oğlum. Ba'zan shunaqasi ham bo'ladi. Faqat o'zing unaqa qilma. Ko'rdingmi? Yolg'on gapirgani uchun o'rtog'ingni yomon ko'ryapsan. Agar yolg'on gapirsang, seni ham hamma yomon ko'rib qoladi. Student edim. Farishtadek go'zal, farishtadek pokiza bir qizni sevib qoldim. Oy sutdek yorug' nur sochgan oqshomlari uzoq sayr qilardik. Bizning o'z xiyobonimiz, o'z anhorimiz, o'z skameykamiz bor edi. Keyin negadir u mendan o'zini olib qochadigan bo'lib qoldi. Xayol suradi, ko'zini yashiradi. Aybim nimaligini bila olmasdim. Hasratimni eng yaqin do'stimga aytardim. Do'stim bilan tanaffus paytlari 4 tiyinlik studentlik somsasini bo'lishib yerdik. Paxtaga xashaga chiqqanda bir kosada sho'rva ichardik. Biznikiga kelganida bir ko'rpada yotardik. Do'stim onamni oyi deb atar edi. Oyim ham uni 5-chi o'g'lim derdi. Shunday qilib, hamma sirlarimni shu do'stimga aytardim. Do'stim ishning ko'zini biladigan yigit edi. Qo'yavering derdi u yupatib. Qizlarning shunaqa noz firog'i bo'ladi. Nimaga noz qilayotganini o'zi ham bilmaydi. Siz indamay yuravering, bir kuni o'zi bosh egib keladi. Do'stim to'g'ri aytardi. Men endi oqshom sayillari o'rniga kutubxonada o'tiradigan bo'ldim. Imtihonlar yaqinlashib qolgan edi. Bir kuni qiroatxona yopilguncha o'tirdim. Ko'chaga chiqdim-u, o'sha o'zimizning xiyobondan o'tkim keldi. Ilik yoz oqshomi edi. Osmonda to'lin oy pochiza nur sochar, yulduzlar xushchaqchaq porlar, bog' ustida shabada shodon shivirlar edi. Ko'chaga chiqdim-u, o'sha o'zimizning xiyobondan o'tkim keldi. Suv bo'yidagi o'zimizning skameykaga yaqin keldim. Keldim-u, juda tanish, juda jarangdor kulgini eshitib taqqa to'xtadim. Bu kulguni bir chaqirim naridan ham tanir edim. Ichimda bir nima uzilib ketgandek bo'ldi. Xuddi o'sha joyda yaqindagina men bilan o'tirgan skameykada o'sha qiz o'tirardi. Mening o'rnimda esa do'stim o'tirar. Qizning yelkasidan quchib, ko'ksiga tortar. Qiz esa undan o'zini olib qochgandek bo'lar.
mening bag'rimda qanday kulgan bo'lsa, uning quchog'ida ham shunday g'amza bilan jilpanglar edi. Odam bir yo'la ham muhabbatidan, ham do'stidan ayrilib qolsa, og'ir bo'larkan. Uyga qaytdim-u, hovli o'rtasidagi supaga muk tushib yotib oldim. Hozir hech kimni, hatto onamni ham ko'rishga ko'zim yo'q edi. Ancha yotdim. Bir mahal ko'cha eshik tomonda do'stimning ovozi keldi. Assalomu alaykum oyi. G'azabdan butun vujudim qaltirar, ammo o'rnimdan tura olmas. Oyimning u bilan aylanib o'rgilib ko'rishganini eshitib yotar edim. Keyin uning xushchaqchaq tovushi eshitildi. Iya, bizning o'rtoqqa nima bo'ldi? Bilmayman. Sakirab turib basharasiga mush tushirdimmi, yo ustimga egilganida urib yubordimmi? Shunisi esimdaki, u solaga sachrab ketgan labini artib qandaydir g'ayritabiiy, behayo iljaydi-da, indamasdan chiqib ketdi. Nariroqda oyim karaxt bo'lib turardi. Negadir madorim qurib yana yotib qoldim. Osmonda xoin oy kezar, behayo iljaygancha harom nurini sochar, xiyonatkor yulduzlar xoinlarcha ko'z qisishar, xiyonatkor shamol xoinona qiqir-qiqir kular edi. Bir mahal tepamga onam keldi. O'zimni uxlayotganga solib ko'zimni chirt yumib oldim. U anchagacha yonimda o'tirdi. O'tirdi-da sekin pichirladi. Qo'yaver o'g'lim. Ba'zan shunaqasi ham bo'lib turadi. Faqat sen gapining davomini eshitmadim. Eshitishni xohlamadim ham. Nima men dedim xayolan xitob qilib. U ko'zing bu ko'zingni o'yaman desa, eng sirdosh kishilaring xiyonat qilsa, do'sting xiyonat qilsa, nima qilish kerak? Birov xiyonatni shunchaki kasbga aylantirib olgani uchun, birov ishini bitirib olish uchun, birov hasad qilgani uchun xiyonat qilaveradimi? Shuning uchun bu dunyoni yolg'onchi dunyo deyishadimi? Unday bo'lsa, yashashning nima ma'nosi qoldi? Qani ayting, nimaga ishonish kerak? Kimga ishonish kerak? Yuragim gursillab urgancha xayolan shunday deb hayqirardim. Biroq vujudimni o'rtagan savollarga javob topolmasdim. Onam esa jimgina peshonamni silab o'tirar, qo'llari bilinar-bilinmas titrayotganini sezib turardim. Shunda to'satdan yana yosh bolaga aylanib qoldim. O'shanda akamning o'rtog'i aldab ketganida, sinfdosh o'rtog'im tuhmat qilganida, onamning yupa tishlariga o'ngandek, qalbimni zulmat bosgan qaysidir burchagida ojiz, ammo ishonchli bir nur yilt etdi. Onang-chi? Onang hech qachon xiyonat qildimi senga? Biron marta aqalli bir marta xiyonat qildimi? Har kim, har kimning ko'ziga cho'p solishi mumkin. Har kim Har kimga xiyonat qilishi mumkin, faqat ona o'z bolasiga hech qachon xiyonat qilmaydi. Ehtimol, inson hayotining shuncha yillardan buyon davom etib kelayotgani shundandir. Onamning bilinar-bilinmas titrab turgan qo'llarini tutdim-u, sekin labimga bosdim.